Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, kabobchi havuz kuzatuvchilar. Hozir men qassobxonani vashi zo'riga kelganman. Obzor qilib beraman, zakaz qilishgandi. Mahsulotlarni olib kelib berdim. Ishlarga chozib ko'rsatib beraman. To'ldirib mahsulotlarni ko'rib baho berishlari mumkin. Bunga shunaqa biz mahsulotlar kerak bo'lsa, mana dastlabkidamiz. Xizmatdamiz, murojaat qilaverasizlar. Hop, assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, kabobchi kuzatuvchilarimiz. Biz hozir Azamat akaning qassobxonalariga kelyapmiz. Atmosfera vashi bomba. Ramazon oyi munosabati bilan zakazlarni olib keldik. Aka ketdik, ichkarini bitta ko'rsatib beraylik. Atmosferani qani bering. Bismillahirrohmanirrohim deb hozir mana ichkarini ko'rsatib beraman. Oldin bitta tashqarilarni ko'ringlar. Mana vashi zo'r bomba. Go'sht mahsulotlarini chiroyli qilib qo'yishgan. Va ko'mir o'zini yo'liga, ichkaridagi atmosferani bitta ko'rsalaring, baho berasizlar. Bismillahirrohmanirrohim deb mana opoqni kutib oladilar. Assalomu alaykum. Opoq yaxshimisiz? Hormanglar. Assalomu alaykum. Mana qaranglar. Mahsulotlar qaranglar. Mana guruchdan tortib go'shtgacha. Bu yerda kiraverishlarning atmosfera vashi bomba. Bu yerda vashi buqa kutib oladi sizlarni. Telefon nomerlari, shu akamga telefon qilaverasizlar, nomerlari. Qo'ydi. Vashi yomonidan so'yib qo'yishibdi mana. Dumbani qarang, dumbani. Xo'p, akam zakazlarni olib kelib berdik. Xudo xolasa mana mahsulotlar to'ldirib berdik. Hamma mahsulotlarimizdan berganmiz. O'zi yonadigan suvi, o'tinligi, briketlarni hammasidan berdik. Azamat aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamay ishlayapsizlarmi aka? Xo'p, ro'zalar bilan qiynalmasdan aka, sharoit vashi zo'r. Aka, ko'mirlarimiz ma'qulmi aka? Go'zal, o'ta darajada. Alloh rozi bo'lsin. Aka, narxlarini ham chiroyli qilib berdik. O'sha arzonlashtirilgan narxlarda qilib berdik. Hamma asar Ramazon aksiyasini qilib qo'yganmiz. Aka, narxlarni oshirish yo'q. Chiroyli qilib, yo'q, o'zimiz arzon narxda berdik sizga. Misol nima joyi yo'q. Xo'p, mahsulotlarimiz komplektatsiyamizda 1 kilolik o'tin berganmiz. Briket 1,5 kilolik, 2 kilolik, 3 kilolik. O'zi yonadigan suvlari, rojiklari, gaz balon, hamma narsasi bor. Yelpig'ichlarigacha berganmiz. Alloh rozi bo'lsin. Kelaverasizlar. Yo'nalishimiz Yaypan yo'nalishida. Azamat akam qassobxonalari. Omma mana Qo'chqorga vashi gap yo'q aka, bomba. Nimbalarni. Vo mana qazilarni qarang aka. Inshaalloh kelaverasizlar. Mana bizni kanalimiz orqali chiqilsa chiroyli qilib berishadi. Aka, xudo xolasa go'shtlarni ham chiroyli qilib berishadi. Xo'p, mana Azamat akam nomerlari, tarozida ham hamma yoqda bor. O'zlarining brendlarini qaranglar. Brend uncha qassobxonada yo'q. Bunaqangi atmosferani his qilish uchun prosta tak kelib bakka shunchaki go'shtlarni olasiz. Shuni chap eshikka kirsiz, arzon tagida qo'lni yuvasizda bitta ko'mirlarni o'zingizga navi bir zo'rini tanlab ketaverasizda. Duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Hoji bo'pti, duo qilib qo'ying opoqi hammamizga. Qani, ilohi amin. Amin. Hammamizga. Amin. Allohu akbar. Sog' bo'linglar. Sizlar bilan kabobchi briket